Chirga yashayapsizlar hozir yanga. Sovuqligi qanday? Ming bora uzr, mana shu yerda chiqib ko'rsataman. Mana buni qarang, suv to'lib qolgan. Yomg'irdan mana shu yerda bitta oila mana yashab kelyapti. Hamma aka-ukalarimiz haqqiga duo qilib, mazza qilib yashasalar bo'ldi. Gulshon opamiz 2 nafar o'g'illari bor ekan. Faroqjon keling. Faroqjonni hozir men uzoqdan ko'rgandan bildim, ko'zlarida ozgina muammosi bor ekan. Sizga yordam qilganlarni Xudo biriga ming qilib qaytarsin. Allohdan shukr qilib, shukrona qilib shu kunga yetkazganiga shukr qilamiz. Yana bitta salom bering. Oo, qaraylar, qaraylar, qaraylar bo'ldi. Qullar ko'ksigida. Kim o'rgatdi sizga? Ayangiz? Ha, maladiz. Assalomu alaykum. Ayni damda Katta Qo'rg'on shahridaman. Yaqindagina bloger ukalarimiz, do'stlarimiz bu uyni video qilib chiqishgandi va bir oilani xursandchilik uchun Allohni tanigan yaqin akamiz harakat qilib kelmoqdalar va ozginagina yordam kerak xalqdan. Ko'rib turibsiz, insonlarning va shu akamizning shujoatlari va mehnatlari evaziga xonadonlar kichkina bo'lsa ham chiroyli qilib mana shu oilaga yetadigan darajada ko'tarilib bo'lindi. Faqatgina sizlardan yana bir yordam kerak. Qish kelyapti, hozir bu oila qayerda yashayapti sizlarga ko'rsataman, kelavering aka. To'g'risi men polvonlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Farruxbek, assalomu alaykum. Voy maşallah, qullaray ko'ksilarni qo'y. Oho, qani-qani. Qani, bularni qarang, tarbiyasini ko'ryapsizmi? Maşallah, gap yo'q. Yangi yaxshimisiz? Charchamaysiz? Gulshan yangi, ha? Chirga yashayapsizlar hozir yangi? Sovuqligi qanday? Endi sovuqligi qanday deb juda ham noto'g'ri savol berdim-ku, o'rtoqlar. Ming bora uzr, mana shu yerda chiqib ko'rsataman. Mana buni qarang, suv to'lib qolgan. Yomg'irdan mana shu yerda bitta oila mana yashab kelyapti. Xudo xolasa opamga va'da beryapman. Endi Allohga tavakkal qilish yaxshi ko'raman-da. Alloh rozi bo'lsin. Nasib bo'lsa bir oy ichida Xudo xolasa shu yuzni bitkari beramiz deyapman. Bitkari bersak, Xudo xolasa chiroyli bitta osh damla berasizmi? Xudo birizga menga bersin shu. Shu bizga osh damla bermasangiz ham, tanijon sog' bo'lsin. Bolalaringiz bilan birgalikda o'tirib, shu uyda maza qilib, o'zbek xalqini, musofirda yurganlarimizni, hamma aka-ukalarimiz haqqiga duo qilib, maza qilib yashasalar bo'ldi. Gulshon opamiz 2 nafar o'g'illari bor ekan. Faroqjon keling. Faroqjonni hozir men uzoqdan ko'rgandan bildim, ko'zlarida ozgina muammosi bor ekan, bu ham nervdan ekan. Xudo xolasa shu bolachamiz ham nasib bo'lsa uydan orttirsak, shu bolani ham bir lechenasiga qarashib olsak, ko'zlariga ham ancha yaxshi bo'lardi. Nima fikrlar o'tyapti opa? Qanaqa holat sizni kutyapti? Nima deb o'ylaysiz? Allohni mana necha yildan beri bitta xonada yashagan ekansiz. Olding uylaringiz videosini mana shu yerda qo'yib o'taman. Ana undan keyin mana ancha yangiliklar bo'lib ketdi. Mana yangi uylik bo'lib qolyapsizlar, to'g'rimi? Endi ozginagina qoldi. Qanaqa ko'ngilda o'tyapti? Shu qishda yetisha olamiz deb o'ylayapsizmi yoki qandaydir bir qo'rqayapsizmi bo'lyapti? Allohdan so'rayapman. Shularga ihson qilgan, bizaga ihson qilgan xalqimizga katta rahmat, birlariga ming bersin. Tanijoni sog' bo'lsin avvalo. Bolalarini huzur halovatini ko'rsin. Yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Sizlarga ham katta rahmat. Sog'liklaringiz Allohdan so'raymiz. Bizaga yordam qilganlarni Xudo biriga ming qilib qaytarsin. Allohdan shukr qilib, shukrona qilib shu kunga yetkazganiga shukr qilamiz. Bitta uyda juda ham sharoitimiz og'ir edi. Mana bu kishi biladi. Bu kishini ham tanjon sog' bo'lsin, oilasi baxtiga. Alloh rozi bo'lsin, shunga olib keldi. Boshlar omon bo'lsin, hamisha endi bizaga o'xshagan oilalarga katta yordami teg yurgan uchun Alloh hamisha qo'llab-quvvatlasin, biriga ming bersin. Ishlaringiz rivojini bersin, omadlaringizni bersin, aziz boshlaringiz omon bo'lsin. Sog' bo'ling. Xudo xolasa, voy. Yana bitta salom bering. Assalom. Oo, qaraylar, qaraylar, qaraylar bo'ldi. Qullar ko'ksigida. Kim o'rgatdi sizga? Aya. Ayangiz? Ha, maladiz. Siz ham salom beringchi. Yo'q, mana nima deydi? Har xil oilada har xil tarbiya bo'ladi-da. Kimdir qanaqadir nima deydi? Bir oilada bitta inson baribir olib chiqib ketadigan inson bo'ladi deydi-ku. Shu ikkalasi ham Xudo xolasa katta yigit bo'lib ehson qiladigan insonlardan bo'lsa, hozir bularni salom berishini o'zi mana bir muhabbatimni uyg'otib qo'ydi. Nasib bo'lsa Xudo xolasa o'rtoqlar bu yerda karta raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Sberbank Rossiyadagi yurgan musofirlar uchun hamda Uzcard kartalari va telefon raqamlar bor. Xo'sh, shu o'rinda aytib o'tmoqchimiz, bir akamiz Akfa beraman deb niyat qilgan ekanlar.
Şu akamız ham to'rtta akfa berarganlar, xudo xolasa. Lekin bizga pol kerak, patolog kerak. Xohlasangiz 10 ming so'm tashlang, xohlasangiz 5 ming so'm tashlang. Hozir shipir darajasi qolgan. Ya'ni shipirni bitkazib olsalar, patologlar bor aka. Pol yo'q. Patolog ham yo'q. Patolog bilan shu pol bo'lsa, tezda mana shu 1 hafta, 2 haftaning ichida mana shu bolajonlar uchun xudoning yo'lida ehson qilsanglar, xudo xolasa. Eng to'g'risi o'zim xijolat bo'lib qoldim. Chunki o'zim issiqqina uyda yashayapman. Mana shunaqa go'daklarimiz sovuqda yashayapti. O'zim ham xafaman bu holatdan. Shu vatanimizda, katta qo'rg'onimizda, shahrimizda shunaqa oila borligidan. Endi shuning uchun shu holatni eshitib, qo'limdan kelguncha mana o'zim ham ehson qilaman va ehson qiladigan do'stlarimga, yaqinlarimga, obunachilarimga yetkazib qo'ya deb keldim. Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa, nasib bo'lsa, tayyor bo'lgan holatda kelib, mana shu bolajonlarni mazza qilib o'ynab yurganlarini ko'rish nasib qilsin, ha? Sağ olun. Allah razı olsun. İsminiz neydi? Fayaz. Fayazcan. Hamma omad deb qo'ying. Hamma omad. Omonlaringiz. Siz bitta rahmat deb qo'ying. Hammalarga rahmat bizni o'ylab qilib aytganlar birlarga ming bo'lsin. Rani ayta olmaganlar, xafa bo'lmaysizlar. Shu rani aytmaganingiz uchun like bosib qo'yamiz. Salomat bo'linglar, hozir to'liq sizlarga ko'rsatib o'taman.